Assalomu alaykum, Chimyonimiz kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar, barchalarga kun, soat, daqiqa xayrli bo'lsin. Hafta kuniga chorshanba 20 aprel 22 yil Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani. Chimyon qishlog'ida birodarlar, Chimyon chorva bozoridan sigirlar qatoridan videolarimizni boshladik. Videolarimizni yoqsa like yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpiskadan bo'lsangiz, biz ko'rsatgan videolarni doimiy ravishda muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Birodarlar, ukrainskiy chorva piyostri juda ham go'zal sigir ekan, tushovlari yo'q. Ikkinchisiga bo'g'oz sigirimiz. Necha oylik bo'g'ozida? Ha? Ha, 9 oylik bo'libdi-da. Shunda chiroyli sigirda 7 aybi bor ekanda. 1 dona aybi bor ekan. Juda chiroyli sigir ekan-u. Suxol bor ekanda, suxol. Suxol bor ekan. Bitta chovvasida suxol bor ekan. Bu sotildi-da? Qanchaga? Yo, tushganingiz yo'q, tushganingiz yo'q aka. Assalomu alaykum. Kechaga telefon qilsa olmayapti. Tuzimisiz? Hali. Xullas, birodarlar, yomg'ir yog'vardi, odamlar ham qochib ketyapti. Mana bu yo, zonti yo'q, bo'laveradi aka. 200 ming kam 11 million bo'libdi. Uchinchisiga bo'g'oz ekan qilib olaga. Bu ikkinchisiga ekan, bu sotilgan yo'q. Bu sotilmadi aka. Sotilmadi. Ha, biz ash yurtdan ko'rayotganingiz. Bitta suv holi bor ekan, xolos. 12 ga ketdi. 5 ming. E, nima bo'ldi? Narxini yurinchi nima qanchaga? 14 million 700. Bo'g'oz ekan bu. Birinchisigami? Sizni gapingizga kirib avvalga chiqib qana. Birinchisiga bo'g'oz ekan. 14 million 700 a? Qayerdan yomg'ir yog'yapti? Salomat bo'ling. Bozoringiz bersin. Birodarlar, zo'r xonachin ekan, bitta so'xoli bor ekan. Birodarlar, yomg'ir ham jadallayapti. Keyin bir narsani aytamanki, hozir bunga ko'r qildirib bo'lmaydi. Ko'r qildirib bo'lmaydi hozir, ha. Bir boshqa yo'li bilan bo'lsa, boshqa yo'li bilan bo'lsa, so'xol tushirib tashlasa, bu sigir 18 millionlik sigir bo'ladi, xudo xolasi. Telefon raqami 99li 005. Ha. 54-43, mabodo zarur bo'lsa telefon qilaverasiz. 12 millionga bermadilar, yana 12 millionga. Indamaydi mana. Prosta boya tip bor. Mana shu qo'l tushirib olsak bo'ldi. Bitta bo'lagan chimyon. Nech pul bo'ldi hozir? Nech pul bo'ldi bular? 3 million 700 ming, 3 million 400 ming. G'onajin aka-na. Dilshod aka, to'xtang. Tez hisoblamasak bo'lmaydi, uyib ketdi. Bu qancha bo'libdi bu? G'onajin. Vodilga chiqmoqchi edim birodarlar, yomg'ir yog'vardi, uzr so'rayman mana. Nech pul bo'lyapti yana bola? Dadam pul bermaydi, o'zim pulim beraman. Ha, xudo xolasa tanjoni sog'. Xolasidan olsa ekan. Yebichishi zakondan. Prosta o'ziz kazanishlar qo'ymas, he? Shu bolalarga bir toza sinov beryapman. Gapni bo'lyapsiz. Nech pul? Mol garantiya. 48 sinov turdim, Hoji bobo 52 ga sotildim endi. Qaraqa qiling. Qancha qildingiz? 52 dan aytdim shu 52. Yaxshi bo'libdi. Qancha bo'ldi aka bu yana bo'la? 900 ming so'm narx qilyapti og'ayni. Tanjoni savmi? Nechinchisi? 4-chimi, 3-chimi? 3-chisi. Novvosmi bolasi? Novvos. Nechta suti bor? 6 suti bor. Qo'lini ushlang, beradi. Yomg'ir suvida bering. Hamma yoqqa sotib bo'lyapti aka. Barakami? Bering. Barakasi bormi? Ha, bo'lma. Ismingiz nima? Mustafa. Mustafa, malladiz, kam bo'lma. Katta bola bu. E bu yana bola, nechi pul bo'ldi yana bola aka? Aka nechi pul? Ha? Qanchaga? 7 millionga. Bular pastakkina. Bolasi qo'nachin ekan-a? Bolasi qo'nachin ekan, oq yelin ekan-u qarang, 7 millionga. Xullas shunaqa. Buzovlar qancha bo'ldi aka buzovlar? Bola sotilmadi. Qanchadan? 3 million 3.5 million g'unachinlar, birodarlar, yomg'ir yog'vardi, hammasi yerlab ketdi. Quydi yomg'ir. Abdurahim tog'a assalomu alaykum. Hamma chiqib ketyapti bozordan. Mana ola novvos. Mana novvos ham qarang zo'rligini. Nechi pul bo'ldi tog'a novvoscha?
47 47 ga berishman nomlar. Bo'ladigan nom bo'lsa ekan, bo'ladigan. Zoti zo'r ekan zoti. Ha, zoti zo'r ekan. Tog'ajon nomlar beramizmi? Telefon nomlar? Yo'q. Qiziq qalamiz olib ketishadi 100 dan. Qanchaga bordi? 100 dan ketishadi. 47 ga. 100 dan ketishatsam tog'on nomadi. Hech kim gapirmayapti. Nech bir bo'ldi? 50 ming talashyapti hozir. Yana sizmi? Yana men. Bo'lardi. Qancha bo'pti? 44 berdi yapti, 43.5 berdi yapti. Mashalloh. Jo bo'layapti mana jina ekan aka. Yomg'irda hamma bo'shab ketdi. Oling 44 ga. 44 ga. 50 ming talashyaptimi? Ha? Oling, 400 ga. Bo'lsa, baqis bo'lsa. Ya naf qilyapti. 15 kunda. Yap ketdi, mo'sa. Ha, bering aka, bering. Bering zo'r naf bo'pti. Bu hodi bizmalar, bu hodi bizmalar. Sotildi mana birodarlar, sotildi. To'paling, to'paling bilan sotildi. To'paling bilan sotildi. Sotildi. Oo! Chimyonimizga nima balolaringlar? Jamoldi, deb chaqirishadi, qatdasam arqam degan. Hazna aka. Assalomu alaykum. Ishga chiqaramiz. Nima bo'lyapti? Zodiy birodarlarimiz Ramazon bilan tabriklayman. Kam bu men? Endi mana bozor olamida ko'pchilik so'rayapti, komentariyaga ham yozishyapti. Chimyonimizda ham so'rashyaptimi? Qimmatmi deyapti. Yana ham ularni orzoti mana mashinadan ham olindi. Qancha bo'ldi aka? 3 ga olindi mana. 6 million 300 ming. Baxtiyor fermer deb o'qing. Ha. Bular Hasan Husanmi deyman mana bular? Bu bolalar ham Hasan Husan. Kelar. Mashalloh. Kelasiz bu bolalar. Kelar. Mashalloh. Polni sanab ko'r. Ey salomat bo'ling. Fermerga o'vardi mana. Nech pul bo'ldi aka bular? Hozir 12.5 bo'ldi. 12.5. 6 million 250 dan. 63. Anu qancha bo'ldi? 6 million 200 ming. Qaraysizlar? Nima bo'ldi? Hozir aka? Mana 67 bo'ldi mana. Qancha? 6 million 700 ming. Hozir beramiz-da. Bozor olamidan. Kim yo'mizdan dedi? Halidan beri. Mana 7 million 600 ming. Kim yo'mizda? 7 million 600 ming. Yaxshi bo'pti aka. Salomat bo'linglar. Nima bo'lyapti? Iftorga sopakosh bormi? Iftorga bormi axir sopakosh? Bo'ldi rahmat aka. Mindonda sentrda akamiz oshxonasi bor, chiqib o'ramiz. Bu qancha o'tdi bu targ'il? Targ'il debman, kulrang. Ha, 6 million 300 ming. Kulrang. U ketdi, badilga chiqa olmaymiz akam bugun, u ketdi. Ketdi. Qorovola bari, qorovola novvoslar, mana qarang. Mashalloh, mana to'rtalasi ham qorovola, ikkitasi qora. Endi bozorda borini ko'rsatib ketaveramanda. Bu oq. Qatti molmi bu? Oltariqdan kelgan. To'rovga. To'rovga qancha bo'ldi? 10 million. Qanchadan bo'ladi? 2.5 dan bo'ladimi? 2.5 dan. 1 million qo'shdi. 11 million. Turyarimda hisob chiqariladi. Xo'p. Sog'ing. Bular sotilmadi, mana ketishdi mana. Yomg'irdan bular ham ketishyapti. Yomg'ir va mana g'unajinlar. Borini gumulatoramiz endi. Bu g'unajinlar nechi bir bo'ldi ekan? Ha? G'unajinlar. Nechi bir bo'pti, kim biladi? Bilmaysizlarmi? Rahmat, salomat bo'linglar. Juda bo'ldi-da bozor, ha? Qocha-qoch bo'ldi yana. Chimyon bozori mana. Aylantir odamlarni ham ko'rsatay, bir mazza qilinglar. Mana mata sotilgan variantlari bo'lsa kerak. Nima bo'lyapti Rustam, sotilgan variantlar bormi uka? Qanchaga? Mana ana sigir sotildi. Qanchaga? 5 million 200 mingga sotildi shikillikda. Orasi novvos. Boyagi sigir. Qanchaga oldingiz? Qancha bo'ldi oxiri? Orasi novvos aka 54.5 bo'pti, 54.5. Rahmat. Xullas shunaqa. Bular yomg'irdan ham qo'rqmaydi, bo'lib sotadilar. Ko'ryapsizmi? Bular yomg'irdan ham qo'rqmaydi, bular yomg'ir. Hamma ketdi, nima ketmayapsizlar? Endi ketaman-da. Tirichilik zarilda, ha? Ha, turaveradi-da endi navos mol bo'lgandan yotadi, to'g'rimi? Bitta savol senga. Mol nimaga yotadi? Et. To'ppa to'g'ri, yerga yotadi, bilmasangansan. Birodarlar, vadil pishdi. Vadil pishdi, yomg'irda qarang.
Mana birodarlar, navoslar. Şurada gətirmisiz? Hazır, 1 metr toza ki. Neç pul olyapti bular? Bunisi 69. Mana 69, toqal ha? Narigisi, o'rtada. 5.5. 5.5. Bunisi 6.5. 6.5. Gap yo'q. Bu alkol varsa, alkol var. Nur birasın mı birazcık? Etinci? 90 birli. 127. 127. 10 tur. Sağ ol. 6 aradı ki adres. Ha, yutta satılgan var nelerden, buralarlar mı ne? Onu acın. 6.600.000 ge satıp. Kısara? Kısara. Kısara. İstikine. Şundan derse uval keterken de ha. Ha, soyuş var ettiğin de bunu. Arkalarım kenge ki. Bunların arkını bilmedi. Aka neç pul buldu aka? 74 sorası. 7.400.000. Boqaydigan ovoz. Bitta deb o'ylasam. Rahmat. Bu narxini bilmaysan aka? 7.5 mashinaga. Bu 7.5. Hop. Birodarlar mana. 68 ga sotildi. Qanchaga bitsa aka? 68 ga sotildi. 6.8 ga sotildimi? Yaxshi ketdi aka. Jich ozgina jaydar ekan, ha? Shoqini qarang, shoq ketdi ekan-da. O'ziga orasundiga shoqqa yopdi-da nima? Ha, shoqqa ishlov berdi-da. Nech pul bo'ldi bu? Bilmaysanmi? Nech pul bo'ldi? Gol ishdimi, nima bu? Bilmadim biz ham. Bilmaysizlarmi? Yo, bu jaydar emas. Jaydar emasmi? Yo, bu gol ishdinga tortyapti. Gol ishdinga tortyapti. Mana bu qolar. Avaz qomanlar nech pul bo'ldi bilasizmi? Narxini bilasizlarmi? Mallar, assalomu alaykum. Orqaga Tanjonistonmi? Ro'zalar bilan. Alohida kelaman, dumaldingizga. Narxini bilasizmi? Nech pul bo'ldi? 12.900.000. Kilosi nech kerak ekan taxminan? 1220 kg kelib qoladi. 450 kilo. Trimasmi? Bunisi 14 million olasiz. 14.300.000 narigisi. 14.300.000 narigisi. 450 bilaman. Shuni yo'nida. Sotil sotilgan variantida, na? 14 million bunisi, 14 million 300 bunisi. Tuchroylni ovozlar ekan. Hurmatli birodarlar, mana qo'ylardan ham, echkilardan ham nasib qilsa sekin olib tashlaymiz. Bu paytda bozor rosa qaynayotgan bo'lish kerak edi, hozir yomg'ir sabab. Ashton qotog'a assalomu alaykum, nechun bo'ladi? Qo'zlar tog'a. 2.5 mana 18 qilyapti. Qo'chqarmi? Qo'chqar. Bu 18. Ana ular 16.5. 16.5. Jupa. 8 million, 825 mingdan. 825 mingdan. Shunday bo'ladimi, tog'a? 16.5dan 33. Ha, ha. 3 million. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Adashib ketdim, adashib ketdim. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, rahmat, tog'a. Mana endi qo'zi qo'chqarlar. Aka nech puldan bo'lyapti aka bular? Assalomu alaykum. Bular 19-dan 4 tasini savdo qilish. To'rovini. Mana ular. 2 ta. Mana bittani 2 million qilish. Qorani? Qorani 2 million qilishdi bularda 1 million 900.000dan berishmadi. Xudo xolasa qurvalik qador bo'lib qoladimi bularam? O'rtacha qo'chqar bo'ladi qurvalik qador, ha? Haligi nima deydi? Qurvalikqa yaroqlaydigan qo'chqarchalar bo'lib qoladi. Xolasa hali qurvalikqa ham birodarlar 3 oy bor. 3 oyda ichida xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Nur berasizmi? Nur beraman. Ayting. 91. 91 li? 105. 105. 09. 09. 49. 49. Adres qayerda? Rishton. Rishton nima? Rishtondan keldingizmi? Rishton. Mashalloh. Tirichiliga? Kam bo'lmay. Aka, echki nech bilan aka? Echki. Ey aka. Echki nech bilan aka? Hozir kelsin aytaman. Xo'p, rahmat. Mana. Mana qo'zilar. Sog'lig'imi deyman, ha? Qo'chqarmi tog'a? Tog'ani kelgan, ha? Yutganmi? Ha. Maladis. Tog'a qo'chqarmi sog'lig'imi bular? Bor. Nech pul? Har kim 1.5 dan 2 kattalar. Kattalar 1.5 dan kam bor. Mana kichkinasichi. Sizlarda 12.5 dan kam bor. 1.250.000 dan kami bor. Sotilayotganlarni ham ko'ray. Nech puldan sotyapsiz? Kamdan savdo qilishyapti, kelishmayapti. Topmadingizmi? Nech puldan qilishdi, tog'a? 38
Üçtasını 38 kılışım. Rahmet dağın. Bana koyularım, hemen tamam. Ben sakalı siyon bir kalıyım ham bazar buluyorum bana. Kim gene? Videomuz yakını da maşkut kılığa kursatık be buralarlar. Farğana vilayeti, Farğana tumanı Mindanabad kışlağına. Kepti bana şu kurtkarlar, 9 tane. Satılıp değil mi? Satıldı, 9 tane ha mesela. Siz kimin? Siz kimin? Tuna kendi. 22 koy kele Kur'an diye. 22'den. O 22'den. O şirket değil, ekelese. Tur yarım. Hamas kanca buldu, hamas. Hammasini 2 milyondan 20 milyon bo'ladimi? 9 tasi 22 yilga boradi. Ha, 20 milyon bo'pti hammas. Birodarlar sotishmadi. Dehqon siz-a? O'z boqqansiz-a aka? Boqilgan. Telefon nomer berasizmi? Telefon nomer berasizmi? Ha, Mindanoboddan ketishyoradi qiziqqanlar. Ayting. Ayting telefon nomer. 99'li 633 3652 birodarlar toza chiroyli qo'ylari ha nima deydi qurbonlikda ham zo'r bo'ladi tomonasi etlari ham baquvvat ekan qo'zilar mashhurdar ekan qo'zilar ko'rsatmas dada mashhurdar ekan biridan biri chiroyli qancha bo'ldi to'qal aka 13 yarım boğaz eken mi? İkinci sige. Üçüncü sige. Geçir öyle sigir eken. Koçin eken. Kedi yaptınız. Satmadınız mı? Radarlar 13 milyon 300 ge bunu bir yarışma yaptı. Dikman eken telefon numaralarını sorasam vermedi. Düşündürülmedim ya düşünüşmedim. Bu kanca buldu bu? Bu 63'e satmadı. 6 milyon 300 ge bir yarışma yaptı bunu avası bana. Salomat bo'ling aka rahmat. Qancha bo'ldi? Qancha sotmadingiz? 68 ga zo'r narx bo'ldi-ku. Qanchaga sotmadilaring? 3-4. Bo'ldi. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, uzr so'rayman, Modir bozorga chiqarmadim. Bu paytda bu bozor qaynayotgan bo'lish kerak edi. O'zi yomg'ir sabab hamma tarqab ketdi. To'g'ri tushunasizlardan umiddaman. O'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang. Biz yana uchrashamiz.